Saodat asri qissalari 3-chi kitob. Bir kuni Osimning otasi Sobit huzuriga salom berib kelgan bir necha kishini uyida mehmon qildi. Ularga taom berdi. Mehmonlar o'zlarining Adal va Qora qabilalardan ekanliklarini va islom diniga bo'lgan ishtiyoqlari tufayli Madinaga kelganlarini aytishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan tanishish niyatlari borligini bildirishdi. Osim xursand bo'lganidan ko'zlari chaqnab ketdi. Otasi Sobit esa bunday pok niyat bilan kelgan mehmonlarni qarshi olish imkonini bergan Allohga hamd va sanolar aytdi. Ertasiga Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga ravona bo'lishdi. Ya Rasululloh, bizga Qur'on o'rgatib, islomni tushuntiradigan odamlar bering. Chunki qabilamizda islomga bo'lgan rag'bat juda kuchli, deyishdi mehmonlar. Keyin mehmon navozlik qilgan Osimni yoqtirib qolganlarini, yuboriladigan odamlar ichida uning albatta bo'lishi istagida ekanliklarini bildirishdi. Ular Osimni qabilalariga olib borib, mehmon qilishni juda ham xohlayotganlarini izhor etishdi. Ularning taklifi qabul qilinib, Osim ibn Sobit, Marsad ibn Abu Marsad G'anavi, Xolid ibn Bukayr, Xubayb ibn Adi, Zayd ibn Dasinna, Abdulloh ibn Toriqlardan iborat muallimlar guruhi ular bilan birga yo'lga chiqdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Marsadni guruh rahbari etib tayinlagan edilar. Yo'lda suhbatlar qizidi. Dars yo'ldayoq boshlanib ketdi. Ular Alloh rizosi uchun islom dinini o'rgatadigan muallimlarning hurmatini joyga qo'yib borishardi. Huzayl suvining bo'yiga bu atroflar Raji deb atalardi. Aynan shu joyga yetganlarda ozgina to'xtaydigan bo'lishdi. Namoz o'qib bo'lgach yotib dam olishdi. Hamma uyquga ketgan paytda bir kishi sekin boshini ko'tarib, ovoz chiqarmasdan o'rnidan turdi. Oyoq uchida ancha narlab olgach, yugura boshladi. Ko'p o'tmay qabilasiga yetib bordi. Qabiladoshlariga: "Hozir Raji arg' bo'yida yotishibdi." degan xabarni yetkizdi-da, o'zi tezda chopib orqasiga qaytdi va joyiga kelib yotib oldi. Bir necha daqiqadan keyin esa qilich va nayzalar bilan qurollangan 100 ga yaqin odam aytilgan joyda paydo bo'lib, yotganlarni o'rab olishdi. Baland ovozlardan cho'chib uyg'ongan musulmonlar boshlarida qurolli odamlarni ko'rib, qilichlariga yopishdilar. Madinadan chiqqanlardan beri musulmonlarga hurmat ko'rsatib kelgan haligi odamlar yugurib qabiladoshlari tomonga o'tib olishdi. Ulardan bir kishi oldinga chiqib, "Sizlarni o'ldirmoqchi emasmiz. Taslim bo'linglar. Bizlarni ovora qilmanglar," deb baqirdi. Taklif qabul qilinmadi. "Vallohi biz sizlarni o'ldirmoqchi emasmiz. Maqsadimiz sizlarning evazingizga Qurayshlardan bir nimalar undirish xolos. Taslim bo'lsalaringiz, sizlarga hech qanday ziyon yetkazmaslikka qasam ichamiz." Bu gaplar olti do'st orasida qisqacha munozaraga sabab bo'ldi. Guruh rahbari Marsad: "Biz mushriklarning so'ziga ishonmaymiz. Ularning himoyasini qabul etishimiz mumkin emas," dedi. Osim bilan Xolid ham shunday fikrda edilar. "Bizni aldab kelganlarning bundan buyog'iga ham so'zlarida turishlariga shubhadamiz," deyishdi. Xubayb, Zayd va Abdulloh esa ularning qasamlariga ishonib taslim bo'lishni zararsizroq deb hisoblashardi. Shu sababdan qurollarini tashlashdi. Osim bilan ikki do'sti darhol hujumga o'tishdi. Uch kishining 100 kishiga bas kelishi oson emas albatta. Ular shahid bo'lishlarini juda yaxshi bilishardi, ammo bekorga o'lib ketgandan ko'ra bir nechta bo'lsa ham g'animni gumdon qilib bo'lgan afzalroq edi. Ustilarga
och boriday tashlangan 100 kishining orasiga kirdilar, qilich soldilar. Ammo oxirida o'zlari ham solingan qilichlarga, sanchilgan nayzalarga, otilgan o'qlarga nishon bo'ldilar. Jang ko'pga cho'zilmadi. Avval Osim, keyin Marsad, keyin Xolid ham birin-ketin shahid bo'lishdi. Bu xiyonatning sababchisi Makkalik Sulofa edi. U Osimning boshi uchun 100 ta tuyani mukofot qilib qo'ygan edi. Jang tugab, qolgan 3 kishiga navbat keldi. Ularni ham tutib, qattiq bog'lashdi. Qurollar taslim etilganiga qaramay, bunday bog'lanishlarga Abdulloh rozi bo'lmadi. Sizlar hozirdan bergan va'dalaringizda turmayapsizlar, dedi. Uning gapiga hech kim quloq solmadi. Qo'qqisdan boshiga tushgan qilich zarbidan Abdulloh yerga yiqildi. Xolid ibn Safvon bir kishiga imlab, "Endi Osimning boshini tanasidan judo qilaversak ham bo'ladi," dedi. Imo olgan kishi Osimning jasadi yotgan joyiga bordi, ammo yaqinlasha olmadi. "Tez bo'lsang-chi, nima? O'likdan qo'rqyapsanmi?" "Yo'q, faqat Osimning ustida arilar bor." "Nima qilib tari bo'lsa, sen boshini uzaver." Uzoqdan buyruq berishdan osoni yo'q. Aksiga olib arilar borgan sari ko'payayotgan edi. Ular hech kimga yopishmas, lekin Osimga yaqinlashgani ham qo'ymadi. Ko'plashib ishini bitkizishmasa bo'lmasligi oydinlashdi. Hammalari birgalashib arilarni to'zitib yubormoqchi bo'lishdi. Lekin arilar ularni tumtaraqay to'zitib yubordi. Birining ko'zi, birining yuzi shishgan kuyi chekinishga majbur bo'lishdi. Ish tobora kulgili tus olayotgan edi. Tirigida kuchlari yetgan odamning o'ligiga yaqin kela olmay boshlari qotdi. Ko'rilgan hamma choralar chippakka chiqdi. Nihoyat, "Yaxshisi qorong'u bo'lishini kutaylik. Bekorga uringanimizning foydasi yo'q," dedi kimdir. Bu taklifni qabul qilmasdan boshqa ilojlar ham yo'q edi. Ajablanarlisi shuki, boshqa 2 jasadning ustida bitta ham ar yo'q. Osimning usti esa butkul ari bilan qoplangan edi. Oqshom tushgach, endi arlar ketib bo'lgandir deb o'ylab kelganlar o'ylarining teskarisiga guvoh bo'lishdi. Qorong'uda ham arlar jasad ustidan ketishmabdi. Kecha yarimlaganda momaqaldiroq gumburlay boshladi. Chaqmoqlar chaqdi, ketidan paqirlab qo'yganday qattiq yomg'ir yog'di. "Menimcha, bu qaysar arilarni faqatgina shu yomg'ir qochirishi mumkin." "Bilmadim. Ko'rasan, bular yana qaytib kelishadi. Ular ham Osimning qiymatini bilishyapti, qara, boshqa jasadlarga yaqin yo'lashmayapti. Kallasini bizga qoldirishsa bo'ldi. Tanasi ularniki bo'laversin." Tong oxira boshlagach, 100 ta tuya qiymatidagi boshni tanasidan judo qilishga shoshilganlarning ko'zlari qinidan chiqquday bo'ldi. Osim g'oyib bo'lgan. Boshqa 2 jasad esa joydan jilmay yotardi. Atrofni qidirib chiqishdi, undan nomu nishon topishmadi. Tayyor boylik qo'llardan chiqib ketganiga sabab bo'lgan arilarni so'ka boshlashdi. Osimning arilar tomonidan muhofaza qilinganiyu, keyin jasadni sel oqizib ketganini bu odamlar hech qachon tushuna olmasdilar. Ular Sulofa e'lon qilgan mukofotni eshitishgan, ammo Osimning, "Allohim, mening jasadimga mushruklarning qo'l tekkizishiga yo'l qo'yma," degan duosidan bexabar edilar. Endi birdan bir ish qolgan 2 asirni yaxshigina pullash edi. Asirlarni olib Makkaga otlanishdi. O'sha kunlari Bani Amr qabilasining raisi xalq orasida
Muloyibul Asinna, ya'ni nayza o'ynatuvchi laqabi bilan tanilgan Abu Baro Amr ibn Malik Madinaga keldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ziyorat qilib hadiyalar berdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam agar islomni qabul qilmasa, sovg'alarini olmasliklarini aytib, unga islom dini haqida ma'lumot berdilar. Abu Baro Rasul Akram sallallohu alayhi va sallamning so'zlarini berilib tingladi. Aytilgan gaplar unga ma'qul bo'ldi. Bu dinni tushuntiradigan odamlarni yuborsangiz yaxshi bo'lardi. Najd tomonlarga ham bu dinning yoyilishini umid qilaman, dedi. Yuborgan odamlarimizga Najd xalqi zarar bermasa deb xavotirdaman. Men yuborgan odamlarni himoyamga olaman, dedi qat'iy ohangda Abu Baro. Qabilasiga qaytib kelgach, qavmiga ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yuboradigan odamlarni himoyasiga olganini ma'lum qildi. Ammo Abu Baroning jiyani Amr ibn Tufayl bu himoyani qabul etmadi. Nabiy akram janobimiz ashobi suffadan 40 kishilik bir guruhni ayirib yo'lga chiqdilar. Guruh boshlig'i etib Munzir ibn Amrni tayinladilar. Hijriy 4-yilning Safar oyida din tablig'i va ta'lim vazifasi yuklatilgan bu guruh Najd yo'liga kuzatildi. Yo'lda Mauna degan quduqqa yetkunlarigacha hech bir korxol yuz bermadi. Quduq boshida dam berildi. Amr ibn Umayya bilan Munzir ibn Muhammadga birodarlarining tuyalarini o'tlatib kelish vazifasi yuklatilib, ular vazifalarini ado etgani ketishdi. Qolganlar quduqning teparog'idagi bir g'orga dam olgani kirib ketishdi. Endi maqsadga o'tish payti kelgan edi. Guruh boshlig'i Munzir gap boshladi. Janobi Rasulullohning maktublarini yetkizib, ularga islom dinini tushuntirib beradigan ko'ngilli odam kerak. Mana menman o'sha ko'ngilli, deb otilib chiqdi Haram ibn Milhan. Juda yaxshi. Sen borgin bo'lmasa ey Haram, dedi Munzir. Haram ibn Milhan maktubni olib, qabila qarorgohiga qarab ketdi. Rais turgan joyga kelib, uzoqdan ovoz berdi. Yaqinroq borsam maylimi? Kelaver. Haram yana oldinga yurdi. Amr ibn Tufaylning qarshisida to'xtadi. Men Allohning rasuli yuborgan elchiman, dedi va maktubni uzatdi. Amr maktubni oldi, lekin o'qishni xayoliga ham keltirmadi. Bunday e'tiborsizlik Haramga yoqmadi. Shahodat keltiramanki, Allohdan boshqa hech bir iloh yo'q. Yana shahodat keltiramanki, Muhammad uning bandasi va rasulidir. Siz ham Haram gapini tugatishga ulgurmadi. Bir qalqib tushdi va ko'zlari olayib ketdi. Ayni onda bir qo'li ko'ksiga bordi va orqasidan sanchilib ko'kragidan teshib chiqqan nayzaning uchini ushladi. Bir ikki qadam tashlagan bo'ldi, lekin tizzalari bukilib, ko'z oldi qorong'ulashdi. Shu joyga quladi. Uning og'zidan chiqqan oxirgi gap: Ka'baning Rabbiga qasamki, men erishdim. Vallohi, men erishdim, degani bo'ldi. Ko'ksidan va orqasidan otilayotgan qon darmonini kesdi. Tipirchilab, bir ikki nafas oldi-yu, harakatdan to'xtadi. Amir ibn Tufayl orqadan hujum qilib, elchini shahid etgandan keyin qo'shni qabiladan yordam so'radi. Abu Barroning qabilasi yordam berishdan bosh tortdi. Ammo Usayya, Ril, Zakvon qabilalari darhol yordamga shoshilishdi. Haram ibn Milhan kelavermagach, xavotirga tushgan hamrohlari ahvolni o'rganish uchun g'ordan tashqariga chiqishdi. Ko'zlari tushgan manzara
hech ham ko'ngilni tinchlantiradigan emasdi. Katta bir olomon ustlarga bostirib kelayotganini anglashdi. Holat yaxshilikdan dalolat bermasdi. Bular musulmonlarni mehmon qilish uchun kelmaganlari kundek ravshan edi. Guruh boshlig'i Munzir ularning oldilariga chiqdi. Bizning sizlardan hech qarz joyimiz yo'q. Orani ochinglar, yo'limizda ketaylik. Biz payg'ambarimizning bir topshiriqlarini bajarishga ketyapmiz, dedi. Ular bu so'zga javob berishmadi. Xuddi eshitmagandek. Qurshovni yanada tor ola boshlashdi. Musulmonlarni qattiq siquvda yo'qolamoqchi bo'lishardi. Nihoyat qo'llar qilichlarga uzandi. Musulmonlar ichida Urva ibn Mas'udni ko'rgan mushriklar, "Ey Urva, sen istasang chiqib ketishing mumkin, senga ziyon yetkazmaymiz," deyishdi. Urva e'tiroz bildirdi. "Hayotim ham, o'lim ham do'stlarim bilan birgadir. Do'stlarim o'ldirilar ekan, mushriklarning himoyasida tirik qolish nomusiga chiday olmayman," deb hayqirdi. So'ngra yuzini osmonga qaratib, "Allohim, bizning ahvolimizdan sevikli payg'ambarimizni xabardor qil va u zotga salomlarimizni yetkaz," deya duo qildi. Jang boshlandi. Bir kishi kamida 5-6 kishi bilan jang qilishga majbur edi. Bu ahvolda mag'lub bo'lish turgan gap. Buni yaxshi tushungan mu'minlar qutulib qolish uchun emas, balki hech bo'lmaganda bitta mushrikni yer tishlatib shahid bo'lish uchun jang qilishardi. Allohning dinini tabliğ etish va Rasulullohning topshiriqlarini bajarishdan boshqa maqsadi bo'lmagan bu muborak insonlar Biri Mauna, ya'ni Mauna qudug'i mavzeida birin-ketin jon berdilar. Bu jinoyatchi qavm go'yo qahramonliklar ko'rsatganidan so'ng maydonda yotganlarni bir-bir ko'zdan kechirib chiqdi. O'rtada tirik jon qolmaganiga ishonch hosil qilmoqchi bo'lishdi. Kab ibn Zayddan tashqari barcha mu'minlar jon taslim etishgan edi. Kab faqat xushidan ketgan, lekin o'likka o'xshab yotar edi. Tuyalarni otlatgani ketgan Amr ibn Umayya bilan Munzir ibn Muhammad bo'lib o'tgan voqealardan butunlay xabarsiz edi. Qaytish chog'ida birodarlar qo'ngan makon tepasida qushlar uchib yurganini ko'rishdi. "Ko'ryapsanmi? Ana u kalxatlarni?" "Nima bo'lishi mumkin?" "Bilmadim, bir sababi bordir." "Nima bo'lsa ham tezroq boraylik. Negadir ichim g'ash bo'lyapti-da." "Gapirma, menga ham shunday tuyulyapti." Birozdan keyin oldilaridan chiqqan xotin ularga achchiq xabarni yetkazdi. Pastga qarashdi, jang tamom bo'lgan, mushuklar o'liklarning atrofida aylanib yurishardi, hamrohlari yerda cho'zilib yotishibdi. Ular bunday zarbani hech ham kutishmagan edi. Endi nima qilamiz? Hamrohlarining mungli ko'zlari bir-biriga umidsiz tikildi. "Borib payg'ambarimizga xabar beraylik." "Men boshqacha fikrdaman, ey Amr. Do'stlarimizni bu holda ko'rib turib keta olmayman. Men ham ularga o'xshab jang qilaman. Ularga o'xshab shahid bo'lishni istayman." Gapni cho'zib o'tirishmadi. Ikkovlari vidolashgach, Munzir pastga tusha boshladi. Qilichini qo'lga olib darhol hujumga o'tdi. Jang uzoq davom etmadi. U ham og'ir zarbadan qulab, qonga belandi. Do'stlar qatoridan joy oldi. Amr bu sahnani ko'z yosh to'kib yuqoridan ko'rib turardi. "Ana, yana bittasi tepada qarab turibdi. Tutinglar uni." Hamma birdan Amr turgan tepalikka qarab yugurdi. Darhol tutib olib, qo'l oyoqlarini bog'lashdi. Amr ibn Tufaylning huzuriga olib kelishdi. "Shuncha hamrohlaringni o'ldirganimizni ko'rib, nima uchun qochib ketmading?" "Men Mudor qabilasidanman." "Tushunarli." Amr ibn Tufayl bu so'zni mudorlik mudorlikka qilich ko'rsatmaydi degan ma'noda tushundi. Qo'liga qaychi olib,
Amirning peshonasidan sochini tutamladi va kesdi. Onamning qasami bor edi. Uning nomidan seni ozod qilaman. Bor, yo'lingga ketaver. Amir af qilingach, ulardan uzoqlashdi va bo'lgan voqeani Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga xabar qilish uchun Madinaga yo'l oldi. Oqshom cho'kib, shahidlarning boshi uzra aylanib uchayotgan kalxatlar Biri Mauna atrofiga qo'na boshladi. Bu orada shahidlar orasida yotgan va ba'zan ingrab qo'yayotgan bir vujud qimirlab qoldi. Salqinlik cho'kkani unga bir oz quvvat berdi. Asta-sekin emaklashga tushdi. Jigarlarini to'ldirgan qon hidi unga battar bir uyushqoqlik bergan, battar majolsiz holga keltirgan edi. Bu holi bilan Madinagacha yetib bora oladimi? Buning javobini hech qachon esishi ma'lum bo'lmagan ajal shamoli tayin etajak edi. Balki bir necha odimdan keyin darmoni qurir. Issiz, kimsasiz yo'lda hayoti nihoyasiga yetar. Dushmanlari qo'yib ketgan bironta poyloqchining bir zarbasi unga oxirat yo'lini ko'rsatib qo'yishi ham mumkin. Na turishga kuchi yetadi, na qochib qutulishga. Qurolli odamlarga qarshi biron nima qila olishi esa hech bir aqlga sig'maydigan ish. Orqasida qolayotgan qo'rqinchli manzaraga mahzun nigoh bilan yana bir qarab oldida emaklashda davom etdi. Agar Rasulullohga yetishsam, salomlaringizni yetkazaman, deb shivirlab emakladi u. U tashlab ketayotgan jasadlar endi nima bo'ladi? Emaklashdan boshqaga kuchi yetmaydigan kab ularni bittama-bitta ko'ma olmasdi. 40 kishi uchun mozor qazish, ularni bitta-bitta keltirib joylash, ustilarga tuproq tortish uning holatidagi odam qila oladigan ish emasdi. Vujudiga yetgan jarohatlar joniga chidab bo'lmas og'riqlar berardi. Bu yaralarni bog'laydigan, unga yordam beradigan kimsa yo'q. Boradigan, panoh topadigan yer ham yo'q edi. Qon daryosiga aylangan bu tuproqlardan u tezroq uzoqlashishni istardi. Atrofida kalxatlarning qiyqiriqlaridan boshqa hech qanday ovoz eshitilmasdi. Amr ibn Umayya joni omonda, ammo do'stlaridan judo bo'lgan holda yo'lga chiqdi. Ketib borar ekan, bor kuchi bilan tishlarini g'ichirlatar, hali ko'rsataman senlarga deb qo'yar edi. Kuchi yetsa edi, g'animlarni burda-burda qilib tashlagan bo'lardi, ammo shuncha kishiga qurol ko'tarib borgandan ko'ra, tirik qolib hamrohlari uchun qasos olish ma'qulroq ko'rindi unga. Achchiq xotiralardan ko'ngli ezilib ketgan Amir kecha kunduz yo'l yurib Madinaga yaqin Qarqara degan joyga keldi. Qanot vodiyining boshlanish qismi hisoblanardi bu yerlar. Shu joyda ikki kishiga duch keldi. Qaysi qabiladan sizlar oshnalar? Deb so'radi. Bani Amir qabilasidanmiz? Deb javob qilishdi ular. Amir titrab ketdi. Rostdanmi? Deb so'radi. Albatta. Unday bo'lsa, bir qabiladan ekanmiz hisob. Qanday qilib? Amir peshonasidan qirqib olingan sochni ko'rsatdi. Buni Amir ibn Tufayl kesdi. Onasi bir qulni ozod qilishga qasam ichgan ekan, meni ozod qildi. Shu tariqa do'stlashib olishdi. Bir oz suhbat qurib o'tirgach, dam olishga yotishdi. Ikki hamrohining uxlab qolganiga to'la ishonch hosil qilgan Amir sekin ulardan birining qilichiga qo'l uzatdi. Havoga ko'tarilgan qilich ilk tushda yotganlardan birining qornidan kirib orqasidan chiqdi. Dahshatli faryoddan uyg'onib ketgan ikkinchisi hech narsaga tushunmay, nima bo'lyapti deyishi bilan bo'yniga qilich zarbasi kelib tushdi.
u ham yerga cho'zildi. Amir ularning tipirchilab jon berishlarini tomosha qilib turib, Biri Maunada o'ldirilgan do'stlarning qasosi mana shunday olinadi, dedi. Shu tariqa ichidagi qasos oloviga oz bo'lsa ham suv sepilgandek bo'ldi. Amir jasadlarni qoldirib Madinaga yo'l oldi. Amir hozirgina o'ldirilgan odamlarning Madinadan Rasulullohning huzurlaridan yangi kiyim-kechaklar kiyib, sovg'a-salomlar bilan qaytayotganidan bexabar edi. Buning ustiga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u odamlarning qo'liga bittadan kafolat xati bergan bo'lib, ular yo'lda uchraganlarga bu hujjatni ko'rsatib bemalol ketaverishlari mumkin. Amir buni bilmas edi. U katta bir ishni bajarib kelayotganidan mamnun, ammo do'stlarining o'limiga bu odamlar zarracha ham aybli emasliklarini xayoliga ham keltirmagan edi. U Rasulullohning huzurlariga kirib, bo'lgan voqeani bir boshdan gapirib berdi. Eshitganlar dahshatga tushib ketishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shuncha do'stlarining shahid bo'lganini eshitib, qayg'uga botdilar. Amir yo'lda uchratgan ikki odamni qanday o'ldirganini gapirib, o'tirganlar xursand bo'lishsa kerak deb o'ylagan edi. Lekin unday bo'lmadi. Ey Amir, men kafolat xati bergan ikki odamni o'ldiribsan. Ularning qonlari uchun men badal to'layman. Shu paytgacha yaxshi ish qilganiga ishonib turgan Amir hayron qoldi. O'tirganlar unga voqeani tushuntirishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qattiq g'amga botdilar. Bir tomondan Alloh rizosi uchun islomni yetkazish maqsadida yuborilgan shuncha do'stlari shahid bo'libdi, ikkinchi tomondan kafolat berilgan ikki odam bilmaslikdan bo'lsin ham o'ldirilibdi. Bu ishlar odamni qayg'uga solmasinmi? Oradan bir necha soat o'tib, yana bir sovuq xabar yetib keldi. Madinaga Osim ibn Sobit bilan uch do'sti ularni olib ketayotgan odamlarning qabilasi tomonidan qo'yilgan tuzoqqa tushgan va shahid qilinishgan, Hubayb bilan Zayd esa asir olinishibdi. Birinchi xabarning alami ketmay turib kelgan bu ikkinchi qora xabar janobimizning g'amlariga g'am qo'shdi. Musulmonlarning ko'ngillarini parishon etdi. Hubayb bilan Zaydni asir olgan Adal va Qora qabilasining yigitlari Makkaga kelib, asirlarni bozorga solib tanishtirishdi. Xaridorlar ko'p edi. Zaydni Safvon ibn Umayya sotib oldi. Uni otasi Umayyaning o'chini olish uchun o'ldirmoqchi edi. Hubaybni esa bir necha oila bir bo'lib sotib olishdi. Ikkalasi ham zanjirband qilindi. Endi jazo amalga oshiriladigan kunni kuta boshlashdi. Ikki do'st bir-biridan alohida joyda saqlanishar, ammo bir xil holatni boshdan kechirishar edi. Ikkisi ham sabr va tavakkul bilan Qur'on tilovatiyu namozlar bilan qalblarini Alloh taologa va Rasul akramga yo'naltirgan holda kunlarni tunga, turlarni kunga ulashar edi. Hubaybga ovqat olib kelgan xotin uning qo'lidagi uzumni ko'rib, ichida butun boshli Makka shahrida topilmaydigan uzum buning qo'liga qayerdan keldi ekan, deb qo'ydi. Hubayb undan o'ldirishlardan bir kun avval menga xabar ber, deb iltimos qildi. Xotin rozilik bildirdi. Kunlar shu taxlitda o'tib borar edi. Bir kuni yana ovqat olib kelgan xotin, o'ylashimcha ertaga senga yegulik keltirmasam kerak, dedi. Rahmat senga. Yana bir iltimosim bor, menga bir pichoq keltirsang, soqolimni olishim kerak, dedi. Xotin rozi bo'lib chiqib ketdi
va bir ozdan keyin o'gay bolasidan pichoqni berib yubordi. Pichoqni berishga beribdi-yu, lekin birdaniga ichiga g'ulg'ula tushdi. Bolaga ziyon yetkazishi mumkin deb o'ylab, orqasidan xalloslab keldi. Lekin bolani Ubaybning tizzasida ko'rib, ko'ngli joyiga tushdi. Bolaning boshini silab, erkilatib o'tirgan Xubayb xotinni ko'rib, gap nimadaligini tushundi va "Biz nohaq birovning joniga qasd qilmaymiz," dedi. Zayd esa Safvon ibn Umayyaning uyida o'tkazgan kunlarida biror marta ham og'ziga go'sht olmadi. But va sanamlarga atab so'yilgan hayvonlarning go'shtini tanovul qilmasligini aytdi. "Xo'sh, senga qanday taom beraylik unda?" deb so'raganlarga "Faqat sut bering. Sut ichaman," deb javob qildi. "Asiringni och qo'yibsan" degan malomatni eshitishdan uyalgan Safvon unga ko'p-ko'p sut berib turdi. Ertasiga xaloyiq to'planib, Qubay bilan Zaydning qatl marosimini tomosha qiladigan bo'ldi. Tan'im yo'lini yosh o'qari, erkagu ayol to'ldirib yuborgan edi. Bolalarga "Badrda otalaringizni o'ldirganlar mana shular" deb tushuntirilib, qo'llariga nayza va tayoqlar berilgan edi. Ular Zayd bilan Xubaybga yaqinlashib, oyoqlari bilan urishar, nayza suqishar, shu tariqa qasos olishar edi. Urinib surinib borayotgan ikki do'st bir payt yonma-yon turib qolishdi. Bir-birini sabrli va sabotli bo'lishga chaqirib, yana ikki tomonga ajralishdi. Nihoyat, qatl maydoniga yetib kelishdi. Xubayb atrofdagilarga yuzlanib, "Ruxsat bersalaringiz, ikki rakat namoz o'qib olsam." "Xo'p, mayli, o'qisin," deb ruxsat berishdi. U ikki rakat namoz o'qidi. Xaloyiq uning yuzida qo'rquvdan asar ham ko'rmay, hayron qarab turar edi. Xubayb salom berib, namozni tugatgach, "O'limdan qo'rqib namozni cho'zdi, deyishlaringizdan andisha qilmaganimda, yana bir oz ko'proq o'qigan bo'lar edim," deb qo'ydi. Hukmni bajaradigan vaqt keldi. Uni bir daraxtga bog'lashdi. "Ey Xubayb, senga oxirgi bir taklifimiz bor. Dinimizga qaytsang, joning omonda qoladi. Aks holda, ko'rib turibsanki, o'lim bilan sening orangda hech qanday masofa qolmagan. Nima qilasan?" "Yo'q, aslo dinimdan voz kechmayman." Shu payt Qurayshdan bir kishi so'radi. "Ey Xubayb, hozir o'z uyingda o'tirgan bo'lishingni va sening o'rningda Muhammad bo'lishini xohlamarmiding? Uning qurboni bo'layotganingni bilib turibsan. Butun bu musibatlar boshingga u tufayli keldi." Xubayb hech ikkilanmay javob berdi. "Aslo. Oyoqlarga kirgan bir tikanni bo'lsa-da, men uchun fido sifatida berish zahmatini u zotga ravo ko'rmayman." Ortiq gapdan foyda yo'q edi. Xubayb boshini qibla tomonga burdi. "Allohim, shu onda salomimni payg'ambaringa yetkazadigan hech kimsam yo'q. Mening salomimni janobimga o'zing yetkaz. Allohim, ularni bittama-bitta hisoblab qo'y, parcha-parcha qil. Hammasining yoqasidan tut," deb duo qildi. Uning badduosi xalqning ovozini kesdi. Qattiq hayajonga, hatto qo'rquvga tushdi. Badduodan yog'iladigan balodan omon qolish uchun odatlariga ko'ra hamma birdaniga yerga uzala tushib yotib oldi. Hatto Abu Sofyon oldida tik turgan va yerga yotish esiga kelmagan o'g'lini beliga bir tepib yuztuban yerga yotqizgan edi. Uni ortiq gapirtiraverishdan foyda yo'q. Bolalarni uning ustiga gijgijlashdi. Bolalar nayzalarini naridan beri suqishar, joniga ozor berishar edi. Bundan maqsad Xubaybni qiynash bo'lsa,
ikkinchi tomondan bolalarga qasosimizni oldik degizishar edi. Nihoyat Maysara ismli bir kishi u yerdagi bolalardan eng kichigiga nayzani ushlatdi. Xubaybning ko'ksiga sanchidi, uchi orqasidan chiqdi. Achchiq bir faryod aralash kalima-i shahodat keltirildi. Xirillagan ovoz Muhammad Allohning rasulidir deya yotgan edi. Oxirgi nafasini shu muborak so'z bilan berish orzuida yashagan edi. Eng oxirgi so'zi iymonning bir jumla holidagi ifodasi bo'lmoq shu muborak so'z bo'ldi. Endi navbat Zayd ibn Dasinnaga keldi. Unga ham dinidan qaytish taklif qilindi, rad etdi. Abu Sufyon unga yaqin keldi. Hozir sen farzandlaring yonida o'tirsang, sening o'rningda bu yerda Muhammadning bo'ynini uzsak bo'lmasmidi? Shunaqa bir orzuing yo'qmi, ey Zayd? Deb so'radi. Qo'y bu gaplaringni, ey Abu Sufyon. Shu onda u zotning oyoqlariga bir tikan kirishiga ham ko'nglim rozi bo'lmaydi. Abu Sufyon bunday sadoqatga aql bovar qilmaydi degan ma'noda boshini qimirlatdi. Axir o'lim bo'sag'asida avvalo o'zini o'ylash lozim emasmidi? Bu yerga to'planganlarning bir qismi bunaqa holatda ko'p narsani fido qilib yuborishi tayin edi. Nihoyat Zayd ham Safvon ibn Umayyaning quli nistos sanchigan nayza bilan shahid etildi. Marosim nihoyasiga yetib, odamlar tarqala boshladi. Makkaga qaytisharkan hamma bu hayajonli sahnadan bahs etar, xosatan Xubaybning badduosi haqida gapirishar edi. Baddua qilingan paytda kimning yotib olganiyu, kimning qoya orqasida saqlanmoqchi bo'lganini eslashardi. Bundan buyon Xubaybning o'lim oldidan qilingan badduosi uylarda, majlislarda eng ko'p tilga olinadigan mavzu bo'lajak. Madinada Rasululloh sallallohu alayhi va sallam janobimizning huzurlarida o'tirganlar buyuk payg'ambarning unga ham salom bo'lsin deganlarni eshitishdi. Maroqli nigohlar sarvari koinotga qadaldi. Nabiylar sultoni ularga shu onda Xubaybning shahid bo'lgani haqidagi xabarni aytdilar.